Uy topganga yarasha yangi дом lardan toping-da, ikkinchi qavatdan bo'lsa, yanayam yaxshi deysizmi? Unda bu xonadon siz uchun, sizdan esa bitta layk. Mani e'tiborimni tortgan holati uyga kiraverish koridori kenggina ekan. 5 qavatli yangi дом ning ikkinchi qavatida joylashgan 80 kvadrat metrli ushbu 3 xonali kvartira sizni kutmoqda. Дом коробка holatida bo'lib, remont, jihoz, pardalarini o'zingizga yoqqan holatda qilaverasiz. Ko'rdingizmi? Hamma xonasini kengligi yaxshigina ekan a? Gaz, свет, suv, kanalizatsiyadan umuman muammo yo'q. Ekranda ko'rsatilgan raqamlarga bemalol bog'lanaverasiz. Sizni xohishingizga yo'naltirilgan kvartiramiz 31 ming dollarga baholanyapti. Yana kelishiladigan qilib berishar ekan. Manzil: Farg'ona, Zakanal 5 A конечка dan kirganda joylashgan. Videoni shunday uy qidirayotgan tanishlaringizga jo'natib qo'ying. Foydali maydon loyihamizga shunday proyektlarni berishni xohlasangiz, albatta bizga murojaat qiling.